بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qur'on-i Kerim qissalaridan olinadigan ibratlar mavzusidan bugungi sanamiz 13 oktyabr 2019 yil. Musa alayhissalom va Xizr alayhissalomlar qissalarini o'qiyotgandik. Shundan Xizr payg'ambar bo'lganmi yoki vali bo'lganmi degan mavzuga yetib keldik. Bu juda kerakli narsa. Chunki aks holda agar uni payg'ambar demasak, vali desak, ko'p mana sufilarda ishkallari kelib chiqadi. Biz aslida bir ishkal kelib chiqmasligi uchungina bir narsani to'g'ri noto'g'ri demaymiz. Lekin sufilar bundan zalolat oladi. Hattoki masalan avliyo payg'ambardan afzal degan gap chiqadi keyin. Shariat, tariqat, haqiqat degan gaplar chiqadi. Ya'ni sen yuraver shariatingda deydi. Ular bo'lsa biz haqiqatda yuribmiz biz yoki tariqatda yuribmiz biz deydi. Natijada keyin boshqalar qiladigan ishlarni ular qilmasligi joizlik bo'lib chiqadi. Masalan, namoz ham o'qimay qo'yaveradi kelib ular. Hatto namoz shariatda deydi. Biz tariqatdamiz, boshqa ish bilan mashg'ulmiz. Yoki boshqalarga harom bo'lgan narsalar ularga keyin halol bo'lib ketaveradi. Masalan, aytdik-ku, eshak bilan zino qilyapti kim bitta pir. Shulab olishibdi. Ya pir komil nima qilyapsiz bu eshak bilan zino qilib yotibsiz? Siz aytdiki, Xizrga o'xshab bir joyda kiyma cho'kayotgandi, o'shani yamayapman degan. Ey qoyil mana bir hikmati bor ekan deb ketavergan murtlari. Mana shunaqa ahmoqliklar chiqadi. Nima desa mana Xizr ham oddiy odam bo'lgan, avliyo bo'lgan, payg'ambarni gapiga kirmagan. Bo'l sen o'zing ishingni qil, men o'zim ishimni qilaman degan. Mana bu yerda ham xuddi shunday deydi hozirgilar. Ha, Rasululloh shariatda bo'lganlar. Biz bu tariqatdamiz deydi. Ya'ni harom harom emas ularga, farz farz emas ularga keyin. Mana shunaqa ahvollar kelib chiqadi. Mana shu uchun hozir biz o'zi Xizr payg'ambarmi, valiymi aniqlashimiz kerak. Payg'ambar desak, hech qanaqa unaqangi ahvollarga uzr qolmaydi-da. Chunki payg'ambar o'zicha o'zini shariati bor uni ham, hech qanaqa tariqati emas. Ya'ni uni ham o'zini hukmi bor, Alloh tomonidan belgilangan. Xususan avvalgi zamonlarda har bir qavmga o'ziga payg'ambar kelardi. Rasul sallallam singari butun ummatga bo'lib kelmasdi payg'ambar. Aksar ulamolar shuning uchun ham Xizrni nabiy bo'lgan deyishgan. Ya'ni payg'ambar bo'lgan Xizr. Ba'zilar vali degan, payg'ambar emas degan, lekin payg'ambar degan so'z sahih deyapti. Dalil bu narsaga oyatul karima. Mana qarang. Xizr haligi qilgan ishlarini qilib turib, bolachani o'ldirgan va hokazo. Oxirida aytganki, "Va ma fa'altuhu an amri." Men bu ishlarni o'z amrimdan qilmadim men degan. O'zimcha qilmadim deyapti ya'ni. Ochiq dalil bu. Kimning amri bilan qilgan? Alloh taolo amri bilan qilgan. Alloh taolani qanday bilib bo'ladi? Ikkita yo'l bor. Birinchisi payg'ambarga ergashib bilinadi. Mana biz hozir Allohning amrini qanday bilamiz? Payg'ambarga ergashib. Ikkinchisi yoki o'ziga vahiy kelish kerak odam. Xizrda hozir birinchisi yo'q. Ya'ni bir payg'ambarga ergashib qilayotgan yo'q buni. Aksincha payg'ambar o'sha zamonda eng katta payg'ambar Musa alayhissalom oldida turibdi. Lekin unga ergashmasdan qilyapti qilgan ishlarini. Demak, payg'ambarga ergashgan yo'q Xizr. O'z-o'zidan ikkinchi ehtimol qolyapti. Uki Alloh uni o'ziga vahiy qilgan. Avliyoga Alloh vahiy qilmaydi-ku. Vahiy qilgan deganidan o'z-o'zidan payg'ambar bo'lib qoladi. Agar kimdir aytsa-ki, ha, avliyoga vahiy qilgan deb desa, bu ahmoqlikki, o'sha avliyoga vahiy qilinish bilan avliyo o'z-o'zidan nima bo'lib qoladi? Payg'ambar bo'lib qoladi. Yana o'sha gapga borib taqalaveramiz biz ya'ni. Shuning uchun ham uni payg'ambar deyish uni avliyoligiga zid emas-da. Lekin avliyo desak, har doim ham payg'ambar bo'lavermaydi. Shuning uchun biz hozir Xizrda agar payg'ambar desak, hech narsa yutqizgan bo'lmaymiz. Avliyo bo'lsa, ha, payg'ambar ham avliyo. Avliyo nima degan o'zi? Allohning do'sti degan. Payg'ambar Allohning do'sti emasmi? Tamam, demak bu payg'ambar deganini ichiga avliyolik ham kirib ketadi ya'ni. Lekin aksini aytsak, ya'ni avliyo desak, unga payg'ambarlik kiravermaydi har doim. Demak, oyatda zohirdan ko'rinib turibdiki, Allohning amri bilan qilgan. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri Allohning vahiysi bilan qilgan bu ishlarni. Bu payg'ambarga xos deyapti. Demak, ana shundan yuqoridagi sufilarni hamma ahmoqliklari bekor bo'lib ketadi. Avliyo payg'ambardan afzal degan gaplar. Hech qanaqa avliyo payg'ambardan afzal emas. Va kerak bo'lsa mana bu yerda hozir Xizr Musa alayhissalomdan ham afzal emas. Ulamolar bunga ittifoq qilgan. Aniqki Musa alayhissalom afzal, chunki u kishi 5 ta
Ulul Azm peygamberlerini bittesi en büyük peygamberlerini. Nuh, Musa, İsa, İbrahim, Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Mana shu 5 ta payg'ambarni bittasi o'kishi. Shuning uchun ham Xizrdan hozir Musa alayhissalom afzal aniq. Lekin gapga kirmaganlari, ya'ni Xizr alayhissalom Musa alayhissalomning gapiga qaramaganliklari, chunki u kishi ham payg'ambar. Musa alayhissalom Bani Isroilga payg'ambar. Shuning uchun ham biz o'tgan darsda hadisni aytdik. Xizr Musa alayhissalomni ko'rgan paytlarida nima deganlar? Anta Musa Bani Isroil, sen Bani Isroilni Musosimisan degan. Xizr mana bundan chiqyaptiki, u vaqtlarda hamma payg'ambar o'zini millatiga kelar edi. Bu yerda ham shunday bo'lgan. Hazir o'zini millatiga payg'ambar, Musa alayhisalom o'zlarining millatlariga payg'ambarlar. Endi yana bir mavzu. Hazir tirikmi, o'likmi? Bizda ham har xil afsonalar oldi-qochdi gaplar yuradi shu mavzuda. Hazir bobong ko'rib qoldik, ushlasang salomlashganda bosh barmog'ini qisib ko'r. Bosh barmog'i yumshoq bo'lar ekan, suyagi bo'lmas ekan degan gaplar. U Xizr haqiqatan tirikmi o'zi ya'ni? Jumhur ulamolar Xizr o'lgan degan. Tirik deganlar ham bor, masalan Imom Navoiy, Imom Qurtubiylar Xizrni tirik degan. Ular unga o'zlari dalillarini keltirishgan, lekin aksari zaif dalillar. Eng bularda bir kurayda turadigani o'sha Xizr tirik deganlarda dalillarini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida bir odam kelib ta'ziya bildirgan. Hech kim tanimagan, yo'qolib qolgan shundan keyin u odam. Boshqa u izi ham ko'rinmadi. Ana o'sha odamni Rasulullohning ulumlarida kelib ta'ziya bildirganda Xizr deyishgan ba'zilar. Yoki ba'zilar ovozi eshitilgan degan. Lekin endi u rivoyat ham asl zaif, lekin eng ko'rida turadigan o'shada. Aytaylik, xo'p, shu rivoyat sahih bo'lgan taqdirda ham endi kim ko'ringan odam kelib, hech ko'rinmagan odam ta'zir bildirib kelsa, u Xizr bo'lavermaydi-ku, o'zini Xizrman deganda edi, maylaydi. Chunki ehtimol farishtalardan bir farishta odam suratda kelib ta'zir bildirib ketgan bo'lishi mumkin. Masalan, Jabroil alayhissalom odam suratda kelardilar, sahobalar ko'rgan. Yoki jinlardan bir jin odam suratida kelib, jinlarda mu'minlari bor edi. Ta'zir bildirib ketgan bo'lishi mumkin. Xizrman degan yo'q-ku u odam. Ikkinchidan, agar ta'ziya bildirar ekan Xizr, ertaroq qayerda edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ligida keladimi, tiriklarda kelmasdan? Shuncha vaqt biror marta rivoyatda kelmadi. Xizr bu yerda Rasulullohning tirikligilarida keldi oldiga deb. Ha, buning ustiga mana qarang, Muso bilan uchrashyapti. Musodan da afzal Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan uchrashmaydimi Xizr? Shuning uchun ham hozir mana bu yerda bu dalillarni hammasini keltiradilar. Birorta sahih bir ko'rida turadigan dalil yo'q Xizr tirikligiga, ya'ni garchi masalan Imom Navoiydek, Imom Qurtubiydek ulamolar uni tirik degan bo'lsa ham, aslida unga bir dalil yo'q. Tirik bo'lgan bo'lsa ham mayli, o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonigacha tirik bo'lgandir. Haqiqatan uzoq umr yashagandir. Mana aytayaptilarki, chunki agar u tirik bo'lganda edi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga kelardi u. Chunki rivoyatlarda kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan aytganlar, agar Muso tirik bo'lganda menga ergashishdan boshqa narsa unga mumkin emas edi deganlar. Rasululloh ham aytayaptilar buni. Endi Xizr tirik bo'lsa Rasulullohga ergashmay boshqa kimga ergashish kerak? Va xususan qiyomatdan avval Iso ibn Maryam tushadilar, to'g'rimi? Iso ibn Maryam tushib Rasululloh sollallohga ergashib oddiy ummatdan bir shaxs bo'lib amal qiladilar. Bizning shariat bo'yicha. O'zlari yangi shariat olib tushmaydilar osmondan. Injil bo'yicha amal qilmaydilar masalan. Demak, Musa, İsa alayhissalomdek katta-katta payg'ambarlar mana tirik bo'lsa Rasululloh sollallohga ergashyapti. Endi Xizr tirik bo'lganda kelib Rasululloh sollallohga bayat berish kerak edi, ergash kerak edi. Endi mana shundan ham asli chiqadi o'sha bugungi kundagi tariqatchilarga. Xizrni o'zicha hujjat qilayotganlar, men shariatga emas, tariqatga ergashaman. Aytyapsiz-ku mana Rasululloh sollallohu aytayaptilar. Musa, İsa tirik bo'lsa, hali u Xizrni qo'y, menga ergashish kerak edi deyaptilar. Endi bitta avliyo nega Rasululloh sollallohga ergashmaydi? Boshqa katta payg'ambarlar bilan ergashganlar. Shayx ul-Islom Taymiy rahimahulloh Qosimiy tafsirida naql qilingan o'sha aytganlar, Xizr bu Musa alayhissalom bilan birga bo'lgan Xizr o'lgan deyapti. Muntamiy aytayaptilar ya'ni. Agar u tirik bo'lganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashishi vojib bo'lardi. Va u kishiga iymon keltirish kerak edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonlarida turib jihod qilish kerak edi. Chunki Alloh taolo har bir payg'ambarga
farz qilgan Muhammad alayhisalomga yetsa agar u kishiga iymon keltirib u kishi bilan jihad qilishdi. Qarang, qanday Rasululloh sallam katta fazli bu. Alloh taolo aytadi, qarang. Wa id akhadallohu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Juda katta bir ibratga boy oyat mana shu oyat. Eslang deydi Alloh. Alloh payg'ambarlardan misoq olgan. Hali ummatini qo'ying. Payg'ambarlarning o'zidan. Lama ataytukum degani mahma ataytukum degani. Sizlarga men qanchalik kitoblar bergan bo'lsam ham va hikmatlar bergan bo'lsam ham, ya'ni qanday buyuk payg'ambar bo'lgan bo'lsanglar ham, hatto Tavrot berilgan bo'lsanglar ham, Injil berilgan bo'lsanglar ham, Zabur berilgan bo'lsanglar ham, qanchalik kitob va hikmat sizlarga berilgan bo'lsa ham, buyuk payg'ambar bo'lsanglar ham, so'ngra bir rasul kelsa, sizlardagi narsalarni tasdiqlab, unga iymon keltirasizlar va unga nusrat berasizlarmi deb Alloh ahdpaymon olgan hamma payg'ambarlardan. Mana shu oyatdagi rasuldan murod Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Chunki haqiqatan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha o'tgan kitoblardagi hamma kitob hikmati tasdiqlab kelgan. Alloh hamma payg'ambarlardan ahd olgan. Alloh aytgan, iqror bo'ldinglarmi shunga? Va mana shunda meni ahdimni oldinglarmi degan. Ular aytishganki, hamma payg'ambarlar iqror bo'ldik degan. Va'da bergan. Agar biz tirikligimizda kelsa o'sha payg'ambar iymon keltirib unga nusrat beramiz. Ya'ni nusrat beramiz degani safida turib jihad qilamiz degan. Qalu aqrona. Qala Alloh aytganki, fashhadu guvoh bo'lib qo'yinglar degan. Va ana ma'akum minash-shahidin. Men sizlar bilan mana shunga guvohlardanman degan. Ochiq oyatda dalil chiqib turibdiki, mahma ataytukum qanaqa kitob berilgan bo'lsin sizlarga, qanaqa hikmat berilgan bo'lsin, yuqorida aytilgandek Xizrga o'xshab ilm ladoniy berilganmi masalan, kim bo'lishdan qat'i nazar payg'ambarimiz kelsa, iymon keltirib u kishini safida turib jihad qilish kerak edi. Xizr kelmadi. Biror joyda kelmadi Xizr kelib Rasulullohga bayat berib yonlarida yurdi degan narsa. Demak, yo'q edi. Hazir o'lgan bo'lgan unda. Bu gaplar hozir istidlol, Ibn Taymiyya rahimahullohning istidloli. Endi mana shu narsada bizda odamlarda fazilatni o'g'irlash bor. Nima demoqchiman? Ya'ni masalan, ba'zi kitoblarda o'zimizning o'zbekcha kitoblarda navzbilla Ibn Taymiyyani qoralab, lekin Xizr haqidagi mana shu gaplarini shunday harf-harf ko'chirib qo'ygan. Inson foydani egasiga nisbat berish kerak-da. Xuddiki o'zi top chiqayotgandek qilib o'sha gapni o'zi bir haligi qoyillatib o'zi gapirgandek qilib chiqmaslik kerak-da. Uning ustiga hech bo'lmaganda o'sha odamni yomonlamaslik kerak-da. Ibn Taymiyani xavorijga chiqarib, takfirchiga chiqarib, vahobiyga chiqarib yomonlab, keyin mana shu gaplarni kitoblariga yozib ketishgan o'zimizdekilar xuddiki o'zi aytgandek shu foydalarni o'zi topgandek qilib. Odamlar endi juda katta foyda topdi, qara mana dalillarini deydi. Halbuki bu o'g'irlik. Ibn Taymiyya aytgan bu gaplarni. Birinchi bo'lib. Bugun bitta odam gapirib chiqsa, o'sha egasiga nisbatini berish kerak. Xuddiki o'zi top chiqayotgandek qilmasdan-da bularni. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlar. Alloh qanday payg'ambar jo'natgan bo'lsa, albatta o'sha payg'ambardan ummati ustida ahd misoq olgan. Agar Muhammad alayhisalom jo'natilsalar, ular tirik bo'lsa, payg'ambarmi, ya'ni ummatimi, hammalari u kishiga iymon keltirib, u kishiga nusrat berish kerak bo'lgan. Uni tasdiqi o'laroq Isa ibn Maryam tushib, iymon keltirib nusrat beradilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga. Qiyomatdan avval. Birorta sahobiy zikr qilmaganki, Xizrni ko'rdik degan joyi yo'q hech qayerda. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldlariga keldi degan joyi yo'q. Sahobalar bu yaxshi bilardi. Ular bu narsani yaxshigina qadrlardi, deyapti. Shayton ularga chigallashtirishligidan oldin olishardi. Ya'ni Xizr kelganda uni ular berkitib ketmasdi demoqchi, aytib ketar edi. Lekin ko'pchilik keyin kelganlarga mana bu narsa chigal bo'ldi. Ular o'zlarini birlariga payg'ambar suratida birov kelib turib, ularga bir gavdalanib gapirsa, men kelib haliga aytsaki, men Xizrman desa, holbuki shayton bo'lsa ham ergashib ketaveradi, deb. Hali Xizrni ko'rdim degan odamlar bor-ku, mana shuni nazar tutyapti hozir. Aytyaptiki, o'sha Xizrni ko'rdim degan odamlarning aksari shayton ko'ringan bo'ladi ko'rgan.
Vay Allah'a kasam dedi ki bu keldi menga aytdi men Hizrman dedi de şunda yo'qolib qoldi dedi. Rost. Haqiqatan ham shunday bo'lishi mumkin deyapti. Kelib shunday men Hizrman deb yo'qolib qolgan bo'lishi mumkin. Lekin uni o'sha sufi qilib, ahmoq qilib uni shu zalolatga ketkizish uchun shayton bo'ladi unga deyapti mana. Sora yatamassal li ahadihim fi surati an-nabi deyapti. O'sha payg'ambar suratida ularga ko'rinaveradi. Kelib men Hizrman deydi. Va holbuki shayton bo'ladi deb. Shu uchun ham mana shu narsani tushunmagandan aksar odamlar bizda tushunda oppoq soqolli bitta odam kirdi, nuroniy odam. Kelib men payg'ambarman dedi. Va hokazo bir narsalar deb turib gapirib, keyin sen namoz o'qimay qo'yaver deb aytdi. Sendan u narsa soqit bo'ldi, sen tanlangan odamsan deb aytdi. Bir narsalar tushlarda gapirib yotadi-yu. Men payg'ambarman deyish shuni bilib oling. Shaytonning qo'lidan keladi. U Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning suratiga kira olmaydi deyilgan. Ko'pchilik mana shunda adashadi. Bitta odam tushdi, uni oqsoqol bo'lib, men payg'ambarman desa, Rasulullohni ko'rdim chiqadi. Men payg'ambarman deyish boshqa, men Muhammad alayhisalomman deb u kishining suratiga kirib ko'rinish boshqa. Shayton men payg'ambarman deyuradi kirib tushiga. Oqsoqol bo'lib. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qiyofalarida men Rasul Muhammad Rasulullohman men deya olmaydi hech qachon. Aksar odam mana shu farqni tushunmaydi bizda. Bitta oqsoqolli odam tushiga kirib men payg'ambarman desa, tamam Rasulullohni ko'rdim deb o'ylab bu nimaga aldanaveradi. Har xil narsalarni kelib vahiy qilib ketadi shaytonlar unga. Hozir ham chiqyaptiki mana ahmoqlar. Bu basharasiga qarasangiz aslida bir na iymon nuri bor, na bir gapirayotgan gapining tutrug'i bor. Bir dovdir-dovdir odamlar chiqib olib, tas payg'ambarman deydi. Bittasi kelib meni uchorlik ko'pchada olib ketishdi deyapti uni qarasangiz. Bu joyga olib borib vahiy qilib ketishdi menga bir nimalar deb yotdi. Qarasangiz endi shuni odamlar tezizga chiqarib undan muhbirlar nima olib gaplarni gapirtirib ahmoqlikda qarang. Ko'ryapsizmi jamiyat qay darajada qo'pol qilib aytganda ahmoqlashtirilyapti. Bitta odam kelib Qur'ondan, sunnatdan gapirsa, kelib undan intervyu olishmaydi. Nima deyapsiz? Qani tarjima qilib beringchi bizga. Qur'on sunnatda degan gap odam yo'q. Kim qayerdagi yosh bolani qilig'ini qilgan bir odamlardan diktorlar borib, nimalar jurnalistlar undan olib intervyu olib yotdi. Gapirayotgan gaplarni qarasangiz kulgili yosh bolaning gaplari. Kap-katta odam gapirayapti shu narsalarni. Jamiyatni ahmoqlashtirish mana bu narsa. Maqsad qisqasi aytibdiki, mana har kim odam kelib tushida men Hizrman desa, u yoki o'ngida ham kerak bo'lsa, shuni qo'ying. Hizr bo'lavermaydi, shayton odamga ko'rinishi bor narsa. Shuning uchun ham Hizr o'lgan degan so'z mana shu sahih so'zdir deyapti. Mana shu so'ziga qarash kerak, boshqalarga qabutirilmaydi deyapti. Bunga yana eng katta dalillardan biri o'tgan darsda Adabul Mufrod hadisini o'qidik. Bu ham o'sha Xizrni o'lganligiga ulamolar dalil qilishadi shundan. 100 yildan keyin mana bugun yashab turgan odamlarning hammasini qiyomati qoyim bo'ladi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni nima degani bu? Bugun yer yuzida bor biror odam 100 yildan keyin tirik bo'lmaydi. O'ladi bu. Bu bir turkum odamlar o'ladi. 100 yildan keyin deganlar. Demak, mana shuning ichiga kirardi. Xizr bo'lsa ham, o'sha ham o'lganmish 100 yil ichida. Hokazo bundan boshqa dalillar ko'p, ya'ni Xizr vafot etgan qisqasi. Endi ba'zi ulamolar bunga hali oyatlarda ham dalil qiladi. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Sizdan oldin biror basharga abadiylikni biz bitmaganmiz. Ya'ni qiyomatgacha turishdi. Mayli uzoq umr yashar. Mana Nuh alayhisalom ham 1000 yil yashaganlar. Lekin abadi tug'ilgandan qiyomatgacha turishdi, biror basharga bitmaganmiz degan Alloh. Bu an-nakra fi siyaqin nafi ta'ammu deyiladi. Li basharin degan so'z nakra hozir. Va ma ja'alna manfi siyoq. Umumni bildiradi. Ya'ni biror odam bu xislatga ega emas degani, abadiylik xislatiga. Endi bu Xizrda tirik deuvchilar insof yuzasidan aytib ketish kerak. Bu dalillarga nima javob beradi? Masalan, hozir aytgan oyatimizga biror bashariyatga abadiylikni bitmaganmiz deganga javob beradiki, u qiyomatda ham o'lmaydigan abadiylikni nazarda tutyapti deb javob berishadi. Ya'ni baribir qiyomatda oxir hamma o'ladi. U o'lmay yashab ketaverish bashariyatga bitilmagan dunyoda deb javob berishgan bu oyatga. Qiyomatda o'ladi. Ikkinchidan, yuqoridagi 100 yil ichida hamma o'lib ketadi hozir degan hadisga bo'lsa, ular javob berib aytadiki, Iso alayhissalom tirikmilar? Ahli sunna jamoa aqidasida Iso alayhissalom tirik osmondalar, Alloh huzurida. Tushadilar qiyomatdan avval. Mana Iso o'lib ketmayapti-ku deydi.
Xuddi shunga o'xshab Xizr ham o'lib ketmagan bo'ladi. Istisno bo'ladi o'sha 100 yil ichida o'lib ketayotgan odamlardan deydi. Lekin bu yerda bu to'g'ri emas. Sababi buni farqi bor. Iso alayhissalom osmondalar, yerda emas. Shuning uchun ham bundan biz istisno qilamiz bu kishini. Ammo Rasululloh sallam hadisda aytayotgan narsalari bo'lsa, yerdagi kishilar deganlar. Xizr osmonda emas-ku. Xizr yerda deyilyapti-ku sizlarning so'zlaring bo'yicha hozir. Shuning uchun ham baribir bu Iso alayhissalomga qiyoslab bo'lmaydi Xizrning tirikligini. Al muhim qisqasi shuning uchun ham rojih so'zda Xizr o'lgan, ya'ni bu to'g'risi shu. Musa alayhissalom shunday qilib Xizrning oldiga borib undan ilm talab qildilar. Xizrga yo'liqqach unga aytdilar: "Qala lahu Musa, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda?" Musa alayhissalom Xizrga aytdilarki, "Men sizga ergashsam maylimi? Sizdan sizga berilgan hidoyat ta'limidan men ham ta'lim olsam, siz menga ta'lim bersangiz, shuning uchun sizga ergashsam maylimi?" deb Xizrdan iltimos qilib Musa alayhissalom so'radilar. Mana bunda ulamolar ilmi talibni odobini gapirishgan. Shayxi bilan, ustozi bilan odobi. Mana aytayapmiz-ku, odamlar kelib hozir boshingizni urgidek qiladi. Savolimga javob berdi. Nimaga bo'lsa ochib qo'yibsizlar, javob bermasanglar? Nima buyurdi, ya'ni odamlarni ovora qilasizlar deb. Xuddiki siz javob bersangiz, sizga nafda, bir og'iz shuni o'ylab ko'rmaydi odamlar. Ya'ni masalan, javob bersak bizga nafmi aslida? Kerak bo'lsa bizga mas'uliyat-ku. Ya'ni javobi bor uni qiyomatda. Bugun sizga javob qanday bergan bo'lsak, qiyomatda ham xuddi shunday javobni beramiz savolingizga javob deb. Alloh huzurida. Bizga mas'uliyat bo'lsa, mas'uliyatki, uni foydasi yo'q, to'g'ri ajri bor agar to'g'ri javob bersak. Lekin u manfaati sizga u. Javob olgan odamga. Lekin boshlayolgandek qilar odamlar mana shunda. Xo'p, mayli, masalan, biz endi mana o'zimizni bu yerda haligi yuqorida aytganimizdek pirikomligiga qiyoslayotganimiz yo'q. Odob tilab o'zimizga haligi izzat nafs talab qilayotganimiz yo'q. Lekin umuman inson bir odamdan bitta harf o'rgansa ham, mayli u odam pirikomil bo'lmasa ham, ya'ni bitta harf o'rgansa ham, o'shani bunday bir hurmatini bilish kerak. U o'zi uchun, u odam uchun emas. Uni o'zini ilmi bir rivojlanishi uchun, ilmi bir baraka topishligi uchun. Mana hozir Musa alayhissalom Xizrdan nimalar o'rgandi kelib qarang. Bizni nazarimizda bir tuzuk quruq narsa o'rganilgani yo'q. Masalan, bitta kitob yozib ketgani yo'q Xizrni oldidan kelib, bir 10 soat, 20 soatlik bir dars yozib ketgani yo'q. 4-5 ta voqea o'rgandi bor yo'q. Aslida bu juda ham katta narsa, lekin bizni hozirgi saviyalarda demoqchiman. 4-5 ta narsa o'rgandi. Lekin shuni o'rganish uchun ham o'sha ilmni eshigidan borgan mana. Ergashsam maylimi deyapti. O'rgatasizmi yo'q menga? Avvaldan ayting deb shart qo'ygan yo'q-da masalan. Yoki kelib olib mana Musa alayhissalom Xizr oldiga aytganlar yo'q-ku. Ha menga Alloh aytdi, siz ilmligimisiz. Qani aytingchi, nimani bilasiz siz? Degani yo'q. Hozir odamlar mana shunaqa uslubda gapiradi odamga kelib. Ya'ni unday qilganmisiz, savollarga javob berar ekansiz, aytingchi siz o'z nima o'qigansiz deydi. Buni siz savolingizga javob to'ling, bir odam nima o'qigan, nima o'qimagan, nima qilasiz? Siz savol beraman deb kelyapsizmi? Demak, e'tirof etyapsizki, nimandir o'qigan shu odam. Endi savolingizga javob to'lingda, dalilingizni qarangda, qanoatlansangiz, amal qiling, qanoatlanmasangiz, boshqadan so'rang yana. Bunaqangi uslubda haliga ilm olaman deyish ilmdan insonni mahrum qiladi. Ya'ni takror aytayapman, bu o'sha ahli ilmlar o'ziga izzat nafs talab qilgandan emas. Mana bu yerda ham hech Xizr o'ziga izzat nafs talab qilgan emas. Lekin bu aytdik-ku, ilmni eshigidan borish. Ilmda shunda odam baraka topadi. Hal attabi'uk, sizga ergashsam maylimi deyapti qarang. Uning ustiga kela soliblariga boshini urib yorgandek qilib, menga o'rgating, hoziroq o'rgating, shu yerda to'xtang degani yo'q. Ergashaman sizga, nima qilasiz keyin? Imkon bo'lganda o'rgatasiz menga deyapti. Hozir odamlar qaraysiz, ana shu telefon qilaveradi, telefon qilaveradi, tez zarurlidi, savolimga javob bering deydi. Qarasangiz, savol ham o'zi tutuqsiz narsa bo'ladi. Xuddiki hozir kerakdek ana shu qistaveradi. Bir narsada aytdik-ku, masalan, telefon qilishda ham odobi bor. Telefon qilish birovni uyiga borib eshik taqillatishdek gap. Rasululloh ham hadisda 3 marta taqillat birovni uyiga borib, javob bermasa qaytib ket deganlar. Osmon uzilib yerga tushadigan darajada ishi bo'lsa ham birovga. 3 marta taqillatilinadi, javob bermasa qaytib ketilinadi. Telefon qilishda ham xuddi shu odob qo'llaniladi. Chunki birovni uyini taqillatishdek gap u telefon qilishlik ham. Bir odamga 3 marta qo'ng'iroq qilasiz,
Cevap vermezse koyas. Tarang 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 kiçası yok gündüzü koymaydı. Kılavuradı kılavuradı. Zarul cüdeyim. Karsız bir uzun tutruksuz saval buladı. Ya ki bir buladigen saval bulsayam cevabını uzun bir min mertte birgen bulas. Lekin adamla meşhurta. Bu yana tekrar ayeti yapıyoruz. İlimde insan uzun bereket topuşu için. Hiç kim bir de uzun ki izzet nafs tarafı kendinmez. Hatta bir okudu yaptı ben. Siz ki ilgeç hemen. Yok fazla şey doğru getirsin ben gidigen yok. Bu ölüm bir küllük, iki küllük derse bas da. İrgeçip yürümen, itegizden tutup demokçı. Kaçan ürgetsiz ürgetlersin. Ala en tuallim. Şu ivazıge irgeçemen. Talim birçliğiniz ivazıge, yani menge talim birçliğiniz ivazıge irgeçemen. İrgeçsen meyleme de yapışın diyeyim ben. İrgeçemen de mi yaptı yani? Ala en tuallim yani, mengem talim birçliğiniz ivazıge irgeçemen. Halbuki bunu kim kimge yapır yaptı, hazır kalın. Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselam'ı yapır yaptı. Aslında ettik kim afzal bir yurda? Musa aleyhisselam afzal. Hızır aleyhisselam Musa aleyhisselam dedik afzalmaz. Lekin ilim alışta ilacı yok. Demek ben şuna kan kullaş gerek bana. Bugün hem şunun için siz Allah'ın zaman bu seyizem. Ağızda kimde öyle yapsız seyizem mesela. De, adamdan bağır bir sağol sorma açısınız. Hakikatte siz mesela ondan uzizde Allah'ın zaman ilimlik de öylegen takdırız diyem. Bir nesane surat izmimden ilacı yok. Bana şu adab ahlak kullaş gerek. Uşa derse de sizge ustad buladı. Başka sokakta siz Allah'ın zaman bu seyizem. Şunarlı mı? Siz suretken derse de sizge ustaz buladı. Başka derse de başka sahada uzun siz unga kere bu ustaz bulsayız. Ala en tuallimani mimma ullimte rüşte. Siz uzun gizgi talim birliğine nürüştü hidayetten mengem talim birliğiniz ivazıge sizge irgesem meyle mi diye. Falin. Sizge talim birliğine nürüştü hidayetten. Demek hazır mimma diye düşünün. Uşa narsalardan mengem talim bilseyiz. Şimdi bana bunda işare koyabildi ki sizde ilmiyiz cüdeyem katta iken Allah haber kıldı. Uşandan bir parçalar vurgatayım mengem. Bir de hareket üstazını uzudan ilimliliğini itiraf et yap bana kıyın. Mimma ullim te rüşt dedi yap. Sizgi talim verilgen narsalardan. Bu yok ki onda rüşttü turku Hızır'da. Mimma degani bulsa şundan bazılarını mengem vurgatayım diye yaptı. Mimma degani şu bulan. Bazılarını şundan mengem talim verin diye. Bunda hali ustozining ilmi kengligini, u narsada uni hidoyatdaligini itirof etyapti. Alloh taolo Musa alayhissalomdan xabar qilyapti. Mana bu olim kishini oldiga bordilar, Hizr alayhissalomning oldiga. Alloh u kishini bir ilm bilan xoslagandi. Musa alayhissalom undan bexabar edilar. Xuddi shuningdek Musa alayhissalomga ham bir ilm berganida Alloh Hizr undan bexabar edi, Hizrga berilmagan. Ana shunda Musa aleyhisselam borib aytdilar. Sizga ergashsam maylimi deyapti. Yumshoqlik bilan so'rayaptilar. Bu odobda juda ham mubolag'alik darajada odob axloq bilan so'raganlar mana. Mana ma'no chiqib turibdiki, bo'ladimi shunday qilsak? Sizga osonmi, qulaymi shunday qilsak? Ya'ni og'irligim tushmaydimi? Degandek qilib so'rayapti-da, ya'ni. Ana shu narsa lozim muta'allim olimdan savol so'raganda mana shu usulda so'ralinadi deb. Bugün adamlarga ilim yoyilib ketdi. Qiyomat alomatlaridan biri bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ilim yoyilib ketadi deganlar. Ana shu uchun odamlarga ilmning qadri qolmadi. Ilim yoyilib ketdi deganimiz hamma yoqda tiqilib yotibdi. Yani darslar, kitoblar bu qavat-qavat bo'lib ketdi, hamma yoqda tiqilib yotibdi. Ana shu uchun odamlarga ilmning qadri qolmay qoldi. Lekin bu narsa shuni bilingki, Alloh nimani yoyib tashlasa, keyingi zamon bilingki, o'sha narsadan mahrumlik zamoni bo'ladi. Bu bitta Allohning sunnati. Yana takrorlayman. Alloh nimaniki yoyib tashlasa, hamma yoqqa sochib. Bilingki, bir asr o'tadi, o'tmaydi, keyingi zamon o'sha hamma narsadan mahrum bo'lish zamoni bo'ladi. Shuning uchun ham hozir ko'rasiz, bir asr o'tadi, ikki asr o'tadi, mana shu bugungi kundagi na kitobni topasiz, na bir aniga darsni, mana unaqa yozib qolingan internetdagi darslarni topasiz. Bu narsa bitilingan taqdir, Allohning qonuni. Bir narsani Alloh yoyib tashlasa, hech qancha o'tmaydi, keyin shuni yig'ishtirib oladi. Qanday yoyib tashlagan bo'lsa. Mana shuning uchun ham aytayaptiki, bu yerda mana shunaqa bo'lishligi kerak. Ya'ni sizga bu narsa imkoni bormi deb ergashyapti mana. Hal attabi'uk deyapti. Ashabuka va rafiquk degan. Sizga qo'shilib yursam maylimi deyapti. Ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Sizga berilgan shu ta'limlardan, hidoyatdan menga ham ta'lim bersangiz deyapti.
Ya'ni foydalik ilm va amal solih ta'lim bersangiz deyapti. Hazir Musa alayhisalomning talablariga nima deb javob qildi? Hazir alayhisalom. Hazir alayhisalom Musa alayhisalom talablarini eshitganda u kishiga aytdilar: "Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra." Siz men bilan sabr qilishga hech qodir bo'lmaysiz dedi. Hazir aytdi. Ya'ni sabr yetmaydi men bilan yurishlikka. Aslida qarasangiz, mana bu narsa ham ko'pchilikda sochini tikka qo'yadigan gap. Ey, o'zingizni kim deb o'ylayapsiz deb o'radi. Birinchi haligi zo'rg'a kibrini bosib, shunday odob axloq bilan savol so'raganda ham, keyin shunday bir shapot yuziga tortib olsangiz, ya'ni bir shapot olsangiz degandan maqsad, haligi ozroq qattiq gapirib olsangiz, birdan keyin haligi haqiqiy yuz ochilib ketadi. O'zi zo'rg'a bosib turgan bo'ladi o'zini u, kibrini yig'ishtirib. Biroz qattiq gapirib olsangiz, shunday birdan haqiqat fosh bo'lib ketadi. Ana qarang, Musa alayhisalom yuqorida Xizrga borib so'raganlari, iltimos qilganlari u kishini shunchaki yuzidan yoki tilidangina chiqqan gap emas, ichidan, qalbidan chiqqan gap. Shuning uchun ham Xizr u kishiga juda qattiq gap gapiryapti hozir mana yerda. Lekin Musa alayhisalom shu yerda hali qo'zib ketmayaptilar, jahli chiqib. Holbuki aytdik biz asli Musa alayhisalom siyratlari shunday g'azabnok odam bo'lganlar. U kishi juda ham jizzaki odam bo'lganlar aslida. Lekin u aytdi-ku, men o'zim shunaqamanda, duo olib hammaga inson pirini ko'rsatishligi to'g'ri emas u. Hamin jahlim tezroq shu uzrda endi deb. Kimga bo'lsa jahlim zahrini sochaveradi bor. Musa alayhisalom ham jahli tez bo'lgan mana, lekin sabr qilaman deb shunda ukasini bosib, u kishi Xizrga qattiq gapirsa ham, xo'p deb indamay o'tirgan mana qarang. Xizrning gapi og'ir. Musa alayhisalomga qarab aytayaptiki, sabr qila olmaysiz men bilan deyapti. Sabrsiz demaydi men bilan yurishlikka. Va endi o'z navbatida Xizr ham Musa alayhisalomning uzrini aytayapti. Va kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Qanday ham sabr qilardingiz o'zingiz xabarini to'liq bilmagan narsaga? Ya'ni inson xabarini bilmagan narsaga sabr qila olmaydi. Qachon voqelikni bilsa sabr qiladi. Mana shuning uchun ham aytamiz-ku, bugungi kunda ham masalan odamlar o'ylaydiki, haligi da'vatchilarga go'yoki bir ular bekor yuribdi. Endi nima qiladi shu o'sha o'tirmasdan, shu odamlarga savoliga javob bersanglar, qancha vaqt o'tib ketdi, savolimga javob bermayapsizlar. Shu bir daqiqa vaqt ketadi-ku deydi. Sabr chidamaydi haligini. To'xta, tushuntiraylik senga degan narsaga sabr chidamaydi. Nima uchun? Chunki haqiqatan voqelikni bilmaydi-da. Kayfa tasbir alam tuhit bihi khubra? Haqiqatan ham kayfa yasbir? Qanday sabr qilsin odam? Chunki bilmaydi bu voqelikni. Ya'ni aslida hamma odam ham shu bir daqiqa ajrat menga deydi. Bitta emas-da. Yuzlagan odamlar masalan, hamma kelib unga menga bir daqiqa ajrat deydi. Nima qiladi? Shu bir daqiqa qarab qo'ysang, qaramaysan deydi. Aslida esa unaqalar ko'p bo'ladi. Yoki boshqa o'sha bir daqiqani ham boshqa narsaga sarflanadi masalan. Mana shuni ular xabarini bilmaydi. Ana shu uchun ham sabr qila olmaydi. O'z navbatida demak, mana o'sha muallim odam ham yoki bir muftiy odam ham odamlar uni holatini tushunmaganiga sabr qilish kerak u ham. Xizr ham hozir mana shu yerda Musa alayhisalomga uzr beryapti. Endi qanday ham sabr qilardingiz, chunki bilmaysiz-da siz bu yerda asli voqelikda nima xabar borligini. Sizga ko'rinishda yomon ko'ringan bilan, lekin aslida uni ortida boshqa ishlar borligini bilmaysiz-da, shuning uchun ham sabr qila olmaysiz deb. Demak, o'z navbatida muallim ham bu talabalarini tushunyapti besabrligini yoki boshqasini sababini. Ya'ni siz men bilan yurishga hamroh bo'lishga qodir emassiz deyapti. Chunki mendan shunday bir fe'llarni ko'rasiz, sizning shariatingizga muxolif bo'ladi. Bundan aytdiki, chunki hammaning o'zining shariati bordi. Musa alayhisalom o'zining shariati, Xizrning o'zining shariati bordi. Chunki siz bir ilm ustidasiz, Allohning ilmidan bir ilm ustidasiz. Alloh sizga ta'lim bergan. Va men bir ilm ustidaman, Allohning ilmidan. Alloh menga ta'lim bergan deyaptilar. Bizdan har birimiz Alloh tomonidan bir ishga biz javobgarmiz. Boshqa sherigida yo'q narsalarga javobgarmiz deyaptilar. Shuning uchun ham siz men bilan hamroh bo'lishga qudratingiz yetmaydi deyapti. So'ngra Xizr Musa alayhisalomning uzrini zikr qildi. Qodir bo'lmasligining sababi kayfa tasbir qanday ham sabr qilardingiz? Siz xabarini to'liq bilmaysiz-da buni. Ya'ni nima voqelikdi deb Musa alayhisalomni ham uzrini aytdi. Ya'ni avvalda aytayaptiki Xizr, men bilaman, siz inkor qilib qo'yasiz menga. Sabringiz yetmaydi. Lekin siz bunda uzringiz bor.
Yani sabır kılaman deyip sabır kılalmagan da bari bir uzuviz bor. Bunu bilaman deyipti. Demek bana bir de muallim adam bana şuna kadar kılaman deyip durup kılalmayan kalışlığını bilip dursayam gahı da imkan veriş gerek. Şu mürütlere gel. Bana Hızır hazır bildi. Kılalmayız bari bir. Kandayam kılardayız. Uzuviz çünkü vakiliğini bilmeyiz deyip. Lekin endi o'sha murid ishtiyoqman bo'lib kelgan. Uni hafsalasini pir qilmasligi uchun Xizr xo'p mayli deb imkon beradi Musa alayhisalomga. Chunki shu 3 ta narsani ta'lim olganliklari ham aslida yetarli edi-da. Asli shuni u kishi ta'lim olishlari kerak edi Musa alayhisalom. Ya'ni xullas xulosa nima edi? Hamma narsa biz hayotda zohirda ko'rgancha bo'lavermas ekan. Aytdi-ku, qadar pardasi bor, uni orqasida sahna ortida boshqa ishlar bor ekan. Bitta eng katta hikmat mana shu bo'ldi. Musa alayhisalom borib Xizrdan o'rgangan narsa. Shuning uchun bitta narsani o'rganadi, hech bo'lmaganda qila olmasligini o'rganadi, imkon berish kerak. Gohida hali bir muridga bilasiz, qo'ldan kelmaydi bir ishni qilish. Lekin, xo'p, mayli qilib ko'r deysiz. Oxir-oqibat qilib ko'radi, qo'ldan kelmasligini ko'radi. Ana shunda siz unga xiyonat qilganingiz yo'q, ya'ni bilgandim men shuni qila olmasligini deb turib, unga lekin shunda baribir qildi, vazifa topshirganingizda unga xiyonat qilgan bo'lmaysiz, chunki siz unga ko'rsatgan bo'lasiz, qudrati nimaga yetadi-yu, nimaga yetmaydi. Xo'p, chunki siz deyapti, mana hikmatidan bexabarsiz va botiniy manfaatlardan bexabarsiz. Men undan xabardorman. Shuning uchun ham sabr qilaman, deyaptilar. Hozirgi kunda masalan, yangi ilmga kirgan talabalar bilan bunday bir shayxlarni fatvolarini o'rtasidagi tushunmovchiliklar sababi ham ko'pincha mana shu bo'ladi. Masalan, yangi talab ilmlikka kirgan talab ilm haq nima, botil nima tushunib qolgandan keyin u hali avlaviyot degan narsalarni, masolih, mafasid degan narsalarni to'liq o'lchay bilmaydi ilmni boshlang'ich bosqichida. Masalan, haligi tog'ut degan gaplarni haqda aytish kerak deb, u yoki kofirni kofir deyish kerak deb, hamma kofirdan olib kofirga solib, tog'utdan olib tog'utga solib aytish kerak-da, nimaga buni yashirasizlar deb to'polon qilaveradi. Ha, endi shayxlarga qarasangiz, mana shu narsada o'pkasini bosib olgan. Ya'ni tog'ut tog'ut deb biladi, tog'utni tog'utligini ular ham, yoki o'sha kofirni kofirligini. Lekin har doim ham endi o'shani foyda bormi, zarar bormi aytaverish kerakmi? Ular mana shuni aytmaydi. Xuddiki mana shu holatga o'xshaydi-da. Ular shunday zohirni bilib olib, talab ilmlik bosqichida birinchi kirgan paytda botil bu aytish kerak deyuradi, lekin uni orqasida aslida boshqa ishlar bor-ku. Uni tushunmaydi. Mana bu yerda ham shunga o'xshash bo'lganda-da, hozir Musa alayhisalom zohiriy ishga qarayaptilar-da, Musa alayhisalom endi biz hali talab ilm demoqchi emasmi bu yerda? Nisbatan, ya'ni Xizrga nisbatan. O'sha haqiqatni bilishlikda u kishi talab ilm. Zohirga qarab qattiq inkor qilib tashlayaptilar Musa alayhisalom. Lekin botinda boshqa gaplar bor aslida. Xizr shuning uchun ham sabr qilib, uni inkor qilmasdan o'tiribdi. Musa alayhisalom Xizrga nima deb javob qildilar? Musa alayhisalom aytdilarki, "Qola satajiduni inshaallohu sabira." Inshaalloh meni sabr qiluvchiligimni topasiz. Inshaalloh sabr qilaman, deyaptilar. Musa Xizrga aytyaptilar buni. Sizdan nima ishni, nima fe'lni ko'rsamam, inshaalloh sabr qilaman degan. Sabrlarini Allohning xohishiga bog'ladilar. Mana bu u kishining odoblaridan edi-da, ya'ni qo'llaridan kelsa ham o'zlarini nazdlarida, lekin shuni Allohning mashiyatiga bog'layaptilar. Sulaymon alayhisalom qissalarida o'tdi-ku, bir Allohni inshaalloh deb xohishiga bog'lashlikni unutib qo'yganlarida, aytmaganlarida natijaga erishmadilar. Ya'ni 100 ta ayolga aylanib chiqaman, har bir tug'adi bittadan farzand o'g'il tug'adi, mujohid bo'lib Alloh yo'lida jang qiladi deganlar, inshaalloh demadilar, bo'lmadi hech qaysi. Musa alayhisalom inshaalloh dedilar, shuning uchun ham 3-4 ta bo'lsa ham manfaat bo'ldi, mana qarang. Inshaalloh dedilar-da, chunki ta'lim oldilar Xizrdan, ya'ni. Mana bu narsa Musa alayhisalomni hirslaridan edi, deyapti, ilm hosil qilishga. Ya'ni himmatdan, buni qarang-da, agar bugun kunda masalan aytyapmiz-ku, bir talib ilmga qarab ustozi sen odam bo'lmaysan desa, himmat so'nib ketadi ko'pchilikda. Lekin Musa alayhisalomga hozir Xizr aytayaptiki, siz ergash olmaysiz menga, sabr qila olmaysiz desa, ha bo'ldi, mendan bunaqa talib ilm chiqmas ekan deb ketavergan yo'q-da. Himmat va ilmga harisligidan yo'q, ustozi sen bo'lmaysan desa ham, yo'q men bo'laman, deyapti. Ko'ryapsizmi? Himmat, hirs qanaqangi darajada ilmga. İnşallah men sabır kılamam, deyip bana.
Ve umid kılıyordular ki Hızır bilen sabır kılışken. بعد إفساح الخضري عن حقيقة أمره وما قد يصدر منه من أفعال موسى خضر أيت قيد منا وزدان غير تابي إشلر صادر بولش لين موسى عليه السلام عنده خيمات تشم ماستلر شنك خلنا استلم موسى عليه السلام سافر خلص ليك وعدة بيردلر الله خاصي كبالدلر ولا أعصي لك أمرا سزج برار أمر زج أصيب ميمن دلر برار أمر زج أصيب ميمن ولما لا شندن أيت شدلر أجر أستاذس Munkarga sizni buyurmasligini bilsangiz, sizga buyurganda faqat yaxshilikni buyuradi. U narsalarni hammasida siz undan borib, haliga o'zi to'g'rimi bu gap deb so'ravorishlik ham odobsizlik bo'ladi. Ya'ni, masalan qarang, men sizga bir narsani savolingizga javob beryapman. Siz men haqimda bilasizki, shundoq ham o'zim to'g'ri deb bilgan narsani, o'zimga ravo ko'rgan narsani sizga aytaman. Ya'ni hech sizni aldab, yolg'ondan sizga fatvo bermayman, siz bilasizmi? Endi mana shu paytda kelib mendan o'zi berayotgan fatvoyingiz Qur'on sunnatga muvofiqmi? Deysiz, mana shu narsa odamni jahlini chiqaradi. Ya'ni men aslida 1-2 marta sizga Qur'on sunnatga muxolif qilib berganmanmi? Siz bilishingizcha masalan. Yoki men o'zim bilishimcha to'g'ri bo'lgan narsanigina sizga aytaman. To'g'rimi? Endi shuni kelib turib siz o'zi bu narsa to'g'rimi? Qur'on sunnatga muvofiqmi deb men aytgan savolni siz shunaqa qilib so'rashligingiz Bu narsa odobsizlik bo'ladi. Yoki men bu savolam kimdandir borib turib shuni bilaman bir odamniki masalan, shundoq ham haqiqatan Qur'on sunnatga suyanib gapiradi. Endi kelib bu to'g'rimi o'zi? Qur'on sunnatiga muvofiqmi, muxolif emasmi deyishlik odamni ustun kulishga o'xshaydi. Xuddiki bu 1-2 marta men nima Qur'on sunnatga muxolif qilib yurdimmi? Deyishga o'xshaydi-da. Ana shuning uchun ham Musa alayhissalom qarang, Xizrdan bildilarki, Allohning amriga muxolif ish qilmaydi aslida. Shuning uchun ham avvaldan va'da beryaptilarki, nima ish qilsangiz ham men bilamanki Allohning amriga xilof qilmaysiz. Shuning uchun ham sizga biror amringizga osiy bo'lmayman men deyaptilar. Chunki nima qilsa ham nimadan qiladi? Allohning amridan qiladi. Cho'ntagidan olib qilmaydi. To'g'ri, keyinchalik nimaga Xizrga Musa alayhissalom osiy bo'lib qo'ydilar? Bu shariatga g'ayrilikdan. Ya'ni shariatga g'ayrilikdan, haligi zulmga chidab tura olmaslikdan Musa alayhissalom yorilib ketdilar. Zulüm emas aslında yani ko'rinishdan bir zulmga o'xshatdi. Ana shu uchun ham Musa alayhissalom yerda yorilib ketdilar. Lekin aslida mana avval va'da berishini qarang. Bir odam bir odamni etagidan tutib, undan ilm olish niyati bo'lsa, o'zi siz Qur'on o'rgatasizmi o'zi? Rostdan ham siz haqmisiz demaydi-da. Kim o'zini men botilman deydi. Odam bu narsani yaxshi tushunishi kerak. Xo'p, shunda Xizr Musa alayhissalomga ergashligiga shartlar qo'ydi. Musa alayhissalom kishiga ergashligiga. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Agar menga ergashsangiz, mendan biror narsa haqida so'ramang, to o'zim sizga uni zikrini aytmagunimcha. Mana bu narsani ham biz mana Qiyomat surasining tafsirida aytdik-ku. Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham shu odobni Qur'on qilib nozil qildi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Biz uni sizga o'qib berib tugatmasimizdan turib tilingizni qimirlatib shoshavermang. Ya'ni Jibroil kelib Rasulullohga o'qib bersalar, Rasululloh ham uni tugatmasdan turib Jibroil orqasidan o'qiyverishliklarini Alloh qaytardi. Mana bu yerda ham xuddi shunday bo'lyapti-da. Hazir Musa alayhissalomga aytayaptiki, men bir narsani qilsam, siz o'shani sabr qiling oxirigacha toki o'zim sizga uni xabarini aytmagunimcha deyapti. So'ramang uni nima uchunligini ham. Fala tas'alni an shay'in hech narsadan mendan so'ramang, sizga o'zim men shuni zikrini aytib bermaganimcha. Endi savol tug'iladi. Shu yerda Musa alayhissalomni g'azabidan chiqarmasdan, hozir Xizr avvaldan aytib qo'yursa bo'lmasmidi? Ey Musa, hozir borib bitta bolachani o'ldiramiz masalan. Ha, o'shanda uni tagida mana bu hikmat bo'ladi. O'shanda siz jahl chiqib ketmasingiz. Chunki bu yerda Xizr ustoz bo'ladimi, shogird bo'ladimi? Ha, shuni aytayapmiz hozir mana. Ilm shunda ko'rinadi aslida. U nima qilmoqchi bo'lsa, hamma ishini unga men to'g'ri qilyapman, mendan shubhalanmang, deyishligi kerak bo'lsa ustoz odam, shogirdiga qarab. U ustozmi, u shogirdmi u? Hozir Xizr shuning uchun ham aytmagan bo'lardi birontasini qiladigan ishini. Chunki Musa alayhissalom itrof etdilar-ku, o'zlari shundoq haqiqatdan ham Xizr Allohning amridan boshqani qilmaydi. Ha, endi nima hojat bor har bir qilayotgan ishida? Ammo men Allohning amriga muvofiq qilib qilyapman, ey Musa deyishlikka nima hojat bor? Unda u
Hızır ustozligi qolmasdi u, shogird bo'lib qolardi. Hamma narsada xuddiki Musa alayhisalomdan maslahat so'rayotgandek bo'ldi. Ustoz degani shu qiladi u, shogird o'shani bo'ysunib gapiga kiradi, keyin fursat kelganda dalilini so'raydi. Bu haybat bo'lishi kerak ustiga ustoz bilan shogird o'rtasida. Masalan, shuning uchun hozir Hızır aytayaptiki, men o'zim aytmagimcha so'ramang hamma narsani deyapti. Bu haybat hosil qilish kerakligini tushuntirgan ustoz bilan shogird o'rtasida. Shuning uchun mana Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan kelgan. Qur'onda kelgan ikkita muzohoratchi ayolning kimligini Umardan so'rayman deb 1 yil yurdim, so'ralmadim haybat qilib Umardan degan, uyalib degan. Keyin bir fursat bo'lib qolganda Umarda shunday bir fursatni ko'rdimda Umardan so'rab oldim. Ikkita muzohorat qilgan ayol kim? Ey Umar, ayting menga deb Umardan so'radim degan. Bir yildan beri so'rayman deb sizdan shuni uyalib so'ralmay yurtman. Haybat qilib deganda Umar keyin nimaga so'ramaysan degan degan. Ertaroq so'ragan edi deb keyin bilmaysanmi hali shuni ham deb aytib bergan. Muzohorat qilgan ikkita ayol Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga muzohorat qilgan ikkita ayol. Hafsa onamiz bilan Oysha onamiz ya'ni. Bu o'sha Tahrim surasida kelgan u. Ya'ni muzohorat qilgan degani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ikkalalari Hafsa onamiz Oysha onamiz birlashib turib ba'zi fe'llar ko'rsatishgan ya'ni. Muzohorat degani Rasulullohga ya'ni katta ish qilishgan. O'sha ayollar kim? Qur'onda kelganda ikkita muzohorat qilgan ayol. Intatuba ilalloh, ey sizlar muzohorat qilgan ikkalalaring, Allohga tavba qilsanglar, qilinglar, qalblaring haqdan toyilib ketdi deb aytilgan. Kim shu ayollar? Ikkita ayol. O'shani Umardan 1 yil so'ramay yurdim degan Ibn Abbos aytgan. 1 yil. Keyin oxir bir fursat bo'lganda so'radim degan. Bu nimadan bu hozir? Bo'lmasam Ibn Abbos ham u ko'chada qolgan odam emas, bir arab emas aslida. Ibn Abbos ham o'ziga yarasha olim. Lekin Umardan haybat qilgan. Umarni o'ziga ustoz deb bilganda, shuni 1 yil so'ralmasdan keyin oxiri so'radim degan. Alloh taolo xabar qilyaptiki, Musa va sohibi Xizr haqida. Ular ikkalalari ketishdi. Ikkalalari kelishdi yuqoridagi ishga. Tushib ketib qolibmiz, yuqorida hali bir mavzu bor ekan. Ya'ni qala fa in tabatani agar menga ergasangiz dedi Xizr aytdi Musa alayhisalomga. Fala tas'alni an shay'in. Biror narsa haqida mendan so'ramang. Hatta uhdisa laka minhu zikra. O'zim sizga uni zikrini aytmagunimcha dedi. Ya'ni menga ergashishingiz sharti menga savol bermang. Menga inkor qilmang. Ya'ni menda inkor deb o'ylagan narsalaringizni savol bermang deb. Va sahih deb o'ylamagan narsalaringizni ham, hikmatini bilmagan narsalaringizni ham so'ramang mendan deb. To o'zim sizga uni bayon qilib bermagunimcha. Va undagi hikmatni, ko'rinishini tushuntirib bermagunimcha deb. Mana shunaqa tafsir qilishdi. Hop, endi hozir qarang, mana bu yerda yana bir katta hikmat bor. Shuncha joydan kelgan endi shu odam hozir Musa alayhisalom shogirdi Yusha bilan. Endi Xizr hozir birinchidan menga yegashamaysiz deb haydab yubormoqchi bo'lib turibdi Musa alayhisalom. Ikkinchidan endi so'ramang mendan hech narsani deyapti. Nima keldim men bo'lmasam shuncha joydan desa bo'lardi-ku Musa alayhisalom. Xuddi shunday 3 marta so'rab qo'ygandan keyin hozir Xizr haydab yuboradi Musa alayhisalom. Bo'ldi, keting deydi. Ha, endi shuncha joydan keldim men. Shunaqa qilib izzat nafs talab qilavermasdan bir pas qo'ying endi, o'rganaylik shu yerda, yuraylik endi desa bo'lardi-ku. Lekin ana shunaqa deydigan odamga eng katta ta'lim mana shuni o'zi haydab yuborish bo'ladi. Shuni bilib oling. Chunki bu odam hali o'zi o'sha ilmni qadrini tushunib yetmagan. Ilm uchun shuncha narsani sarfladim men deb shuncha narsani ilmdan katta ko'rib yuribdi u hali. Ya'ni ba'zi odamlar shunaqa deydi, shuncha avora bo'lib deydi, shuncha yozdik, shuncha kutdik deydi, bir og'iz avora bo'lib shuncha kutganimizga, shuncha yozganimizga bir og'iz javob ham berib qo'ymadinglar deydi. Masalan, hali bu kishi yozibdi, shunchaki o'tirib olib yozgan u. Hali mana Musa alayhisalomga o'xshab u Falastindan u yog'i Ispaniyaga kemada bormagan. 3 narsani o'rganish uchun. Va ustiga hech kim hali uni haydab yuborgani yo'q mana hozir Xizr haydab yuborayotgandek. Ana shunaqa odamlarga aytmoqchimanki, ilm olish yo'lida nimaniki katta sanar ekan, bilingki bu odam hali ilm ola olmaydi. Ko'ryapsizmi? Bu odam hozir ilm olish yo'lida 4 ta 5 ta SMS'ini katta sanayapti. Shuncha SMS yozdik, bir og'iz javob yo'q, o'rgandim bunaqalaringdan deydi. Ilm olish yo'lida bir og'iz shu so'ragan savoli ozroq og'zi og'rib 1 minut ovoz jo'natgan. O'shani og'irsan deydi ba'zilar. Shuncha yozdim, javob berdim deydi, bir og'iz javob bermadi deydi.
Yoki shuncha kutdim deydi. Kutgani aslida u o'tirib olib qarab kutmaydi. O'zining ishini qilib yuraveradi. Men qarab qo'yadi gohida, yozdim yo'qmi deb. Lekin shuni og'ir sanaydi ilm evaziga. Og'ir sanaydi. Ana shuni aytmoqchimanki, bu odam ilmdan mahrum odam bo'ladi. İlim ne mi? Onun karşısında hemen her şey sizce nispeten yengil buladı. Arzmaz buladı onun karşısında sizce nispeten. Ama şunu da siz ilim olalasınız. Bana bir de şunu için ayet yapıyoruz ki Musa Aleyhisselam bir ağız etmeye geliyorlar. Kanak adamsınız. Bunca uzun katta olasınız. Ben Falistin'deki joydan kere etmem kime de. İspanya'daki joyga hazır. Şunca joy. Şunca ağırı gerçilik. Yani benim hayda ismi kigen zahatım. Kigenimden ki üç tanesi urgatı üretmez. Bir tane ki benim hayda sorasın benim. Demedi ki Musa Aleyhisselam. Çünkü bilgendiler ki ilimge bu nesiller arziydi hammas. Bitti harf urgansegem. Çünkü sefer yuvazge arziydi bu. Ha, onun suge hazır Musa Aleyhisselam. Yaşıgın nasıl urgandiler bir tane. Etti ki bana bunu. İlimin adabını bana. Ya ki perde ortada gayipte başka sırları borligini. Hammasi biz kurganımızda kalıp kum kulu vurmasını kereligini. Urgandiler. Yaşıgın nasıl urgandiler. Şimdi bu mavzuyu yapıyorduk. Yani yenge bir de mavzu bir de kilip çıkardı. Adamlar hazır, bir adam bir adamdan talim ogenliğini onu aldı da yıllap oturup talim alışki kıyaslaşardı. Yani uşandı talim ogen hesaplanırken siz goya. Bu mesela sizi talim ogen hesaplanmıyordu. Misal tarzı ait mahçubusek. Yani mesela biz uzunumuzda Şeyh Mustafa'dan talim ogen deyip etmemiz uzunumuzda. Doğru mu? Ha şunda bu tekte nodonlar çıkıp alıp mı deydi? Hatta yaptık ki kanaka talim bu. Ha, bir haftada iki mertte ders gibi alıp gelip yürgen. Bütün adam bütün adamını şagırtı mən diye alışı üçün deydi. Uydurup onu aldı da mesela yılda bilim ogen bu iş gerek deydi. Hani şunu hazır şunu da yapmış ki kim şunu kayırdan, kayısı dalilden gelip çıkıp ayet oladı. Bana bir de karen hazır Hızır aldılardan Musa Aleyhisselam bağırıp 3-4 tane sen talim alıyordular. Lekin şunda Hızır'dan talim ogen değil adı mı? Şimdi hakkı var mı? Musa Aleyhisselam ayet ki Hızır'dan talim ogen mi? Ben şuna sıra deyiş ki bitti harf vurgatsayım bitti adam sizce ustaz buladı. Bu içinde marazi var adamlar kuralmaydı. İnsan uzunlu ben şuna kengi bir alimlerge şagırttı nispet bir işine mi kuralmaydı? Yani hasadi kiladı, alamı kiladı şundan. Yani, bunlar dedi aslında hem mesela yalan oturup alıp şurada uzdaki abur arttır yaptı dedi. Maksat hazır şunu yapmış ki bir adam bir adamdan bu arada bitti her vurgam ki gem gülse yem. Yani şu adamın nispeten şagırt hesaplanadı. Musa Aleyhisselam Hızır'a birinci işte inkar koydular bana. Kimanı teşkenliğini. Şimdi bana bir de kub vakiyeler bugün. Şunu asasi üçtesini Kur'an bize zikir kıldı da. Musa Aleyhisselam inkar koyduğun üçtesini. Kale Teala, Allah Teala etedi. Fantalaka, ikililer yolu çıktı. Şimdi karen Yuşa ibn Nun bana bir de hazır ketti. Fantalaka, Hızır bilen Musa. Demek bana bir de Musa Aleyhisselam şagirtke cevap bir var geldiler. Bu dediğin seni bana vardı. Böyle sen kayta vurdum, şagirdki cevap biri var geldi. Ne için? Çünkü yolda Hızır Topkinçe faydalandılar da Yuşa ibn Nun'dan. Çünkü hazır bir yolda uzu Musa Aleyhisselam Hızır'ı irgeçliğe Hızır zorga kundu. Yuşa'ya intikandı kundu. Halbuki Yuşa onda peygamber mes hali, adlı gülüm, yiğit hali. Tabii ki Musa Aleyhisselam'dan da bir yaman raddiyeler kıvarışı mümkünüdü. Yuşa, Hızır'ı. Ana şu üçün hem Hazreti Musa Aleyhisselam Hızır uzu ukşuge zorga kuhungenu üçün bol de indi seni bari vurdum şagirdki cevap biri var geldiler. Çünkü uzu zorga kuhundu da. Şu üçün hem yani ikililer yürge çıkkalı. Fantalaka ikililer yürge çıkıştı. Yani Musa Aleyhisselam bilen Hızır. Hatta idâ rakibe fissefine ikililer kimege mingeç kimege mingeç. Halakaha Hızır kime tişti. Kale اَخَرَقْتَهَا لِتِغْرِقَ اَحْلَهَا Şunda Musa Aleyhisselam inkar koydular bana. Kimanı teştiniz mi? Ahlını gark kılamandı. Yani kimanın igelerini mi çöktürmekçi misiniz diyen de. Demek ki teştiniz bu kimanı. لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا اِمْرَى Yani şeyen münkara diyen. Bu cüde bu münkar işte kıldız ki diyen. Bana bu yukarıda etkenimizde şeriyetke gayrilikten idi. Yani bu biçara adamlar Hazır kıssada kiygen, ular yana Hızır'ını ve Musa Aleyhisselam'ını korup, salih adam dedi, bu bülardın yüzünden hareket böyle nur yağılıp tuttukken de,
Yoki ba'zi rivoyatlarda keyin Xizrni tanib qolishgan, solih odam ku deb teginga kemaga olishgan bularni. Teginga. Ha, endi Musa alayhissalomni mana shunda yaxshilikka siz yomonlik bilan javob qaytaryapsiz deb jahl chiqib ketgan. Zulm ku bu. Bizga shunday teginga kemaga olgan, yaxshilik qilgan odamlarni siz bu yerda mana shunaqa qilib kemasini tishib o'tiribsiz degan. Bu shariatga g'ayrilikdan, unga nisbatan odobsizlikdan emas bu, ya'ni Xizrga nisbatan. Naqoddish shay'an imro degani shay'an munkaro. Alloh taolo xabar qilyapti Musa alayhissalom va sahobalari Xizr haqida. Ular yo'lga chiqishdi. Ha, demak, ko'ryapsizki, ta'lim olish bu yerda hayot yo'lidan bo'lgan. Ya'ni o'tirib, mana o'tir deb hali Pir Komildan talab ilm so'radi deb unaqangi ta'lim olish yo'q. Hayot orqali ta'lim olinyapti. Hayot voqealar orqali. Hozir bular ikkalalari kemaga chiqishgan, Musa alayhissalom so'ramaganlar, tabiiyki, o'zi qayerga ketyapsiz, kemaga chiqib nima qilamiz? So'ramadi deyo, shuning uchun ham so'ramaganlar. Ketdik desa, qayerga olib ketsa ketaveryapti. Shuning uchun ulamolar aytadi, aslida talab ilm shayxini aslida Qur'on sunnatga muvofiqligini bilsa, unga nisbatan shu gilam bo'lish kerak deyishadi. Nima degani bu? Gilam bo'lish kerak degani, ya'ni oyog'ining tagiga to'shalangan gilam bo'lish kerak. Har bir ishida nima qilyapmiz, qayerga ketyapmiz, qayerga boramiz deb so'ravermaydi. Siz jahannamga olib ketmaydi, bilasiz-ku. Sabr qiling. Keyin ko'rasiz qayerga olib ketayotganligini. Hozir men aytmoqchi bo'lganimiz, kemaga chiqishyapti, biroq Musa alayhissalom so'ramaganlar. Qayerga ketyapmiz, kemada nima bor bizga o'zi? Chunki bildilar, bejizga biror narsa qilmaydi Xizr. Lekin mana bu muboh ish edi-da, ana shu uchun so'ramaganlar. Endi bir harom ish ko'rinishidan bir munkar ishni ko'rganlarida sabr qilib tura olmadi Musa alayhissalom. Alloh taolo xabar qilyaptiki, mana intaloqo ekanlar ketishdi. Xizr Musoga shart qo'ydi, so'ramaysiz dedi. Inkor qilmaysiz dedi. O'zingizcha gapirmaysiz, men bayon qilib bermaganimcha dedi. Kemaga mindilar. Kema sayr qilib dengizning o'rtasiga borib qolganda Xizr turganda kemaning tagiga kirib, kemani tishgan. Ya'ni bolta bilan kemani tagidagi taxtalardan bittasini qo'parib tashlagan. Shuni shop-chop qo'parib tashlagan. Dengizda kemani qo'parib tashlayapti, bitta yog'ochini. So'ngra uni yalab qo'ygan. Ya'ni zo'rg'a hali qirg'oqqa yetib oladigan qilib yalab qo'ygan, tishib. Suv sizib-sizib zo'rg'a kiradigan qilib, qirg'oqqa zo'rg'a yetadigan qilib tishiga yalab qo'ydi kemani. Qala Musa munkiran alayhi. Ana shunda Musa alayhissalom bu narsani Xizrga inkor qilganlar. Xaroqtaha li tughriqa ahliha, nima egalarini cho'ktirmoqchimisiz bularni, nega tishdingiz degan. Bu li tughriqa degandagi lom lomul oqiba deyiladi. Lomul ta'lil emas. Ya'ni cho'ktirishingiz uchun deb tarjima qilinmaydi. Cho'ktirmoqchimisiz nima? Oqibatda bularni kemasini deb tarjima qilinadi. Laqad ji'ta shay'an imro. Juda bir munkar ishni qildingiz-ku degan. Musa alayhissalom Xizrga aytayapti, ya'ni kiman tishganda bir munkar ishni qildingiz-ku degan. Hozir Musa alayhissalomdagi bu yerda Xizrga nisbatan xatolik shunda bo'ldiki, Musa alayhissalom shu yerda uni zohiridan munkarligini umumiy munkar deb o'rdilar. Aslida to'g'ri munkar zohiridan. Lekin umumiy munkar deb o'rganliklari xato bo'ldi. Xizrga nisbatan ya'ni. Chunki bu kishi hozir Musa alayhissalom o'sha Xizrda yuqorida aytgan gapi bo'yicha va Xizrga Musa alayhissalom bergan va'dasi bo'yicha shunday deyishlari kerak ediki, yoki sabr qilishlari kerak edi, yoki bo'lmasam aytsalar ham bu ko'rinishidan bu munkarku bu masalan. Nimaga bu ishni qilyapsiz? Nima hikmati bor unda? Deyishlari kerak edi masalan. Lekin ko'rinishdan munkar demasdan umumiy tarzdagi bir munkar bo'ldilar. Mana shu narsani biz mana avlaviyot darsidan keyin o'rgandik-ku. Bir narsalar ko'rinishdan munkar bo'lib turgan bilan lekin aslida ma'ruf bo'ladi. Bu Ibn Taymiyya rahimahullohni mo'g'ullarning oldidan o'tib ketayotgan paytda aroq ichib o'tirganda bir shogirdi inkor qilgan. "Voy, ichmanglar, harom" deb. Shunda Ibn Taymiyya ularga nima dedi? "Qo'y, ichaversin" dedi. Ko'rinishdan munkar hozir, to'g'rimi mana? Munkarga iqror bo'layotgandek go'yo. Lekin aslida bu ma'ruf edi. Chunki ichmasa hozir turib undan battar munkarni qiladi bular degan. Ko'rinishdan munkarga iqror bo'layapti. Chunki odam shunday munkarga iqror bo'layapti deydi. Lekin aslida unday emas ya'ni. Yo'q, xuddi shunday bo'ldi-da, ya'ni Xizr alayhissalom bilan Musa alayhissalom qissalarida. Endi aytdik, mana shu kemani tishliklarida Xizrni inkor qilyaptilar Musa alayhissalom. Ko'rinishda munkar bo'lganligi uchun. Lekin aslida Musa alayhissalomning o'zlarining hayotlarida ham xuddi shunday sodir bo'lgan-da.
onalar qarang, u kishini beshikka solib daryoga tashadi. Ko'rinishdan munkarmidi bu? Ko'rinishdan munkar, ona bolasini daryoga oqizib yuboryapti. Jinoyat ko'rinishdan. Lekin aslida haqiqatda parda ortidan qaraganda bu narsa yaxshilikmidi? Yaxshilik. Musa alayhisalomga ham yaxshilik bo'ldi, onasiga ham yaxshilik bo'ldi. Xuddi shu narsani Xizr Musa alayhisalomga ko'rsatib berganda hozir. Musa alayhisalom lekin o'shanda o'zlari yoshliklaridagi ish xayollariga kelmadi. Ya'ni ko'rinishdan munkarga o'xshagan narsalar hamma vaqt ham munkar bo'lavermaydi deb xayollarga kelmadi. Mana shu bildiradiki, inson gohida o'zi qilganda tushunmagan narsani birov qilganda tushunadi. Ya'ni o'zingiz masalan bir narsalarni qilasiz, tushunmaysiz gohida uni. Halol harom vajhini yoki ma'ruf munkar vajhini. Lekin boshqa birov qilganda ko'rasiz-da, keyin tushunib qolasiz uni sababini, vajhini. Ha, mana shunisi noto'g'ri bo'lgan ekan deysiz. O'z qilib yurganingiz tushunmaysiz uni, birov qilgandan keyin tushunasiz. Hozir yerda ham xuddi shunday bo'lyapti. Hazir ana shunda Musa alayhisalomga eslatdi shartini. Musa alayhisalom uzr so'radilar. Qala ta'ala amma qalahul khadir li Musa. Muzakkirun iyyah. Xizr Musa alayhisalomga aytdi, eslatdi avval bergan va'dalarini, qo'ygan shartlarini. Musa alayhisalom shunda uzr so'radilar. Alloh taolay aytadi. Xizr aytdiki, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Aytmaganmidim sizga, siz men bilan hech sabr qila olmaysiz deb. Mana sabr qila olmasdan so'rab qo'ydingiz. Xizr Musa alayhisalomga eslatyapti yuqoridagi shartni. Ya'ni kimani teshganlikda sabr qilish kerakligini. Ha, buni qasdan qildim men deyapti, to'g'ri? Bu ko'rinishdan, ya'ni munkar ishlardan. Lekin sizga shart olingandi-ku, inkor qilmaysiz deb menga. Chunki siz buni xabarini bilmaysiz, nima uchunligini. Buni bir siri bor. Siz uni bilmaysiz, sabr qilish kerak dedi. Shunda Musa alayhisalom uzr so'radilar. Mana bu aytdi-ku, u kishida Musa alayhisalomda g'ayrlikdan, haqqa g'ayrlikdan yoki zulmga chidab tura olmaganligidan, u kishida bu qissat bor edi-da, yoshliklarida ham shuning uchun bitta Bani Isroilni himoya qilaman deb Misrdan bittasini urib o'ldirib qo'ydilar u. Haqqa g'ayrlikdan. Mana bunda bitta bizga dars chiqyaptiki, mana qarang. Haqqa g'ayrlik inson bilgan ishini qilib yurishga unga oxir oqibat uzr bo'lmaydi. Bu Musa alayhisalom haqida Alloh buni ko'rsatib beryapti. Biz esa u batariqa Alloh bilan sen tushunishimiz kerak. O'zini ko'tarib chiqqan narsamiz aslida haqmi yoki o'z bizmizcha biz hali haqda o'tiribmiz, aslida haq emasmi? Uni aniq biz vahiydek bilmaymiz. Demak, biz bunda batariqa Alloh hozirroq sabr qilib o'tgani boshimiz kerak. Ya'ni ko'tarib chiqqan narsani haq deb, keyin o'shani mana bunday qilib hammaga hali ilzom qilishga. Alloh taolay aytibdi-ku Musa alayhisalom haqida hozir haq deb inkor qildilar ko'rinishdan. Lekin haq emas ekan aslida inkor. Biz esa badariga qolib buni tushunishimiz kerak demoqchiman, ya'ni haq deb inkor qilayotgan narsalarimiz, ya'ni inkor qilish kerak deb inkor qilinayotgan narsalar bu har doim ham o'z haq emasligi mumkin. Yoki yuqorida aytganimizdek, o'zi bizning maqsadimiz haq, haq yo'lida biz o'zi qurbon bo'lyapmiz degan narsa odamni ham har doim to'g'riligiga alomat bo'lavermaydi ekan. Hozir ikki toifa bor, mana shunaqa fikrlaydigan, aytyapmizmi? Birinchisi xavorijlar, nimaiki boshiga balo kelsa, a men haqni ko'tarib chiqqanman, shuning uchun boshimga balo kelyapti deydi. Ha, inson haqni ko'taryapman men degan narsa har doim ham, lekin uni o'sha ko'tarayotgan narsasi haqligiga dalil bo'lavermaskan mana. Musa alayhisalom ham hozir haqni men gapiryapman deb o'zlaricha shunday qilib tahlil qildilar. Ya'ni o'zlarining e'tiqodlarida haqiqatda munkarni inkor qilyaptilar, haqni aytyaptilar. Lekin aslida voqea unday emasmikan? Bizga batariqa qala shunday bo'ladi. Ikkinchisi, bugungi kunda murjiylar, salomullalar, ularga aldanganlar. Ular ham mana Alloh ularga nimaiki ne'mat bersa, Alloh ularga marhamati tushgan, ana shu uchun beryapti menga. Men haqman, ana shu uchun Alloh menga beryapti ne'mat deb o'ylaydi. Aslida bu ikkalasi ham hech qachon odamni haqligiga alomat bo'lavermaydi. Unga bir musibat berilishi ham, yoki unga bir ne'mat berilishi ham. Odamni umumiy manhajga qaralish kerak va o'zini odam hayotiga qarash kerak. Uni ko'tarib chiqqan narsa har doim uni hamma ishni qilib yurishligiga huquq bermaydi. Ya'ni haqman. Alam aqul lak, sizga aytmaganmidim dedi mana. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Mana bu yerda bir narsaga yana dalil chiqadi. Aslida bir odamga qarab bo'lgan ishdan keyin senga aytmaganmidim deyish yaxshi emas. Ya'ni bu o'tgan ish, endi o'tgan ishga salovat deyish kerak. U to'g'rilab bo'lmaydi-ku.
Lekin bazı o'rinlarda men senga aytmaganmidim deyish joiz bo'ladi, kelajakda shuni takrorlamaslik uchun. Masalan, bitta xatoni qildi bir odam. Borib turib, o'tmishdagi xatosini yuziga solaverish asli yaxshi emas. Men senga aytgandim-ku, ana shunday bo'ladi deb deyverishlik yaxshi emas. Chunki bu odamni erasiga tus sepadi. Keyin bu uni o'sha taqdiri, bu o'tgandan keyin, demak taqdiri uni. Uni yomonlar organizm bilan qaytmaydi. Lekin ba'zida joiz bo'ladi aytishdayapmiz. Qachon? Agar siz ana o'shanda uni kelajakda ham shu ishga qaytmasligini istasangiz. Aytmaganmidim senga deyishda maqsadingiz nima bo'ladi? O'tmishini ayblash emas. Kelajakda yana qaytma deyish bo'ladi. Ana bu hozir Xizr shunday deyapti Musa aleyhissalomga. Aytmaganmidim sizga men. Sabr qilolmaysiz deyapti. Qala la tu'akhidni bima nasitu. Musa aleyhissalom aytdilarki, unutdim, unutganimga meni jazolamang dedi. Va la turhiqni min amri usra. Meni ishimda qiyinchilik yo'liqtirmang meni. Ya'ni qiynamang, biroq bir marta kechiring deyapti. Kechirim so'rayapti. Musa aleyhissalom ko'rib turibsizki, haqiqatda unutib qo'ydilar. Ya'ni sabr qilish kerakligini. Munkar inkor qilib qo'ydilar. Shunchidan unutdim deyaptilar mana. Men unutdim, meni jazolamang va bir marta bu noto'g'ri qilganimda meni bir qiyinchilikka endi yo'liqtirmang deyaptilar. Ya'ni Musa aleyhissalom la tu'akhidni bima nasit deganda o'sha shartni unutdim, uzr demoqchilar mana. Va endi meni qiyinchilikka tiqmang, ya'ni qiynamang endi, haydab yubormang bir marta qilgan xatoim uchun deyaptilar mana. Demak, jazolamang demoqchi qisqasi, ya'ni unutganligimga. Wala turhiqni min amri usra, ay la tahmil alayya min amri. Menga mashaqqatni yuklamang. Ilm hosil qilishda meni qiynamang, to'xtang, ilm olaymen deyaptilar. Mana bu ham u kishining himmatidan. Bo'lmasa, uncha-buncha odam bir marta qattiq gapirsa, arazlab ketaveradi. Ha, endi bir marta qildim, shu uzr deb o'tirmaydi. Aksincha shunday kitob daftarini yig'ishtirib ketaveradi. Bo'lgan voqeada darsda o'tiribmiz. Men shu narsani yoqtirmayman masalan dars vaqtida. Agar darsda o'tirgan paytimizda talabalardan bittasi nima qilyapti? Kitobni varaqlayveradi, xuddiki qachon tugaydi ekan degandek qilib. Yoqtirmayman shu narsani. Inson ilm oladi, kitob tugasa, kitob boshlanadi. Nimaga varaqlayveradi kitobni? Xuddiki qachon tugaydi ekan degandek qilib. Bir talabalim varaqlayverdi, dars 1 soat bo'lsa, boshidan oxirigacha varaqladi. Quloqlagan yo'q gapirilgan gapga. Hayron oxiri urishvordim. Nima uchun shoshilasiz? Tugaydi-da kitob. Tugasa yana boshlaymiz-ku. Nimaga kitobni tugatishga harakat qilaverasiz? Hali shu darsdan keyin chiqib ketib qaytib kelmadi ana shu bola. Endi chiqib ketganda ham qanday chiqib ketdi? To'g'ri, dars tugagandan keyin yaxshi salomlik qilib chiqib ketdi. Qaytib darsga kelmadi, endi keyin arazlab shomga ketyapti. Ey o'lgandim ilmlilardan. Alloh qabul qilsin, shahid bo'lib ketdi deb eshitdik. Alloh qabul qilsin, shahid bo'lib ketgan bo'lsa. Lekin ilmdan bunaqa qilib ketib yuborish arazlab bu ilmga odamni o'zi himmatsizligidan bo'ladi. Bunaqa qilinmaydi ilmga. Bir og'iz bunday gapirsa, uni foydasi uchun gapirasiz yana. U o'zingizga emas, nafi uni. Uni foydasi uchun, ya'ni shoshilaverma. Ilm bu bir kun, ikki kunda bo'lmaydi deb gapirasiz. Bu uchun endi arazlab ketib yuborib, xuddiki meni endi o'lgim keldi, men o'lganim yaxshi edi bunaqa gap eshitganimdan deyish bu insonda ilmni qadrini tushunmaslikdan bu narsa. Insonda izzat bo'lsa, Musa aleyhissalomchalik bo'ladi-da, to'g'rimi? Alloh bergan izzat, hurmat bo'lsa. Lekin shu o'zlaridan afzal bo'lmagan Xizrdan hozir gap eshitsa, bo'ldi deb kitob-daftar yig'ishtirib ketavermayapti-ku mana. To'xtang, qiynamang meni, haydamang deyapti. Qo'ying meni, haydamang. Men shu bir marta unutib qo'ydim, kechiring deb yalinib yolvorib qolyapti shu ilm o'rganishlik uchun. Aytamiz-ku, biz jannatga kirishda shunday hali shahidlik orqali bir sakrab kirib ketaman deb o'ylamasligimiz kerak-da. Oson yo'li shu ekan, bir sakraymiz, shahid bo'lamiz, jannatga kirib ketamiz deb o'ylamasligimiz kerak. Ha, to'g'ri, shahid bo'lish hammamiz orzuyimiz, aytyapmiz-ku. Lekin nimadir qilib hayotda, nimadir bir dinga xizmat qilib, inson o'zini nomiga amallarga ham ko'p yaxshiliklarni bitib, bandalarga manfaatini tegirib, keyin qilish kerak-da shahid bo'ladigan odam shahidligini. Ha, bu hali yo'lda aylanib o'tishga bahona emaslik kerak odamga. Undan ko'ra ketdim, o'lib ketay, yaxshi menga shu deb. Hozir shunda siz mana Musa alayhissalomga shu qattiq gapirgani uchun Xizrni ayblolasizmi? Nimaga bunday qo'pollik qilgan Musa alayhissalomga? Haydab yuborgan, bir martada yo'q, men haydayman deb turibdi. Bu ilmni qadrini insonlarga tushuntirish uchun aytyapmiz-ku, ilm bu bunaqangi ko'chada qolgan narsa emas. Qachon ilm odamlarga qadrsiz bo'lsa, shuni bilingki mana, bugungi kundek odamlar ilmdan yuz o'girib qo'yadi. Aytyapmiz-ku, ulamolar ba'zilari mana aytdi-ku,
Uydan hatta ki uyga kelgan odamlarga yolg'on gapirishga majbur bo'lgan. Yolg'on gapirishga. Xotiniga, xotiniga aytib qo'yar ekan. Ba'zi odamlar siyratdi mana. Biroq so'rab kelsa uyga, uy mayerda yo'q deb aytdi. Mayerda yo'q deb kinoya qiladi. Deb bir joyga qo'lini qo'yib, devorga ham eshikkami? Mayerda yo'q deb aytadi. Maqsad bu yerda mana shu teshik ichida yo'q degan. Xuddiki lekin uni qarab turgan odam uyda yo'q deb aytyapti o'ylaydi. Nima uchun shu narsaga majbur bo'lgan shu darajada? Yoki masalan mana eshityapman shayxlardan. Ba'zi ulamolar kuchuk boqishga majbur bo'lgan. Shu darajada odamlar ilmga harisligidan ularga yanada shuni hirsini oshirish uchun odamlar uyga kelgan odamlarni haydagan. Kuchuk boqib. Bu hozir ilmdan haydash emasmi ko'rinishdan? Ko'rinishdan ilmdan haydash, lekin aslida odamlarga ilmni qadrini tushuntirish bu. To'g'ri, uni avlaviyati bor, zamoni bor. Mana shuni doimo biz aytamiz, avlaviyat degan narsani. Rasul sollallohu alayhi vasallam mana risolatni avvalida odamlarga quvlab yurganlar, eshitinglar da'vatni deb. Biz ham bugungi kunda agar buni qilib haydasak odamlarni johillarga yim qilamiz. Bor qo'shiq eshitadi, keyin munkar qiladi va hokazo. Uni avlaviyati bor, lekin bu o'z navbatida qoralanadigan narsa emas. Xususan bir tor doirada talab ilmlarida ichida bo'lsa bu narsa. Ya'ni ilmda qattiq turish, kelsa gohida haydash. Nima uchun maktablarda mana shu siyosat bor, universitetlarda shu siyosat bor, imtihondan yiqilgan haydaladi. Yoki ma'lum bir ishlarni qilgan odam haydaladi maktabdan. Chunki bu bo'ladigan odam bo'lib chiqish kerak-da. Bu agar shunaqa qonun bo'lmasa, bu qattiq qo'llik bo'lmasa, talab ilmlar hech chiqmaydi. Xullas shunday qilib Musa alayhisalom uzr so'rab yalanib keyin qoldilar Xizrda oldi mana. Wala turiqni min amri usro min qinamang deb qoldilar mana. Endi Xizr qabul qildi Musa alayhisalom bir marta uzrlarini, keyin ular mana yo'llarida davom etdilar. Inshaalloh keyingi darsda joydan davom etamiz. Alloh xolos.